Assalomu alaykum, bizni uzoq va yaqindan ko'rayotgan aka-ukalarimiz. Buxoro viloyati Shofirkon tumanida mana shu sigirimiz sotiladi. 15 litr sutigacha akalarimiz javob deyaptilar. Bolasi g'unojincha zotdor mollarimizdan mana shu bolasi bo'ladi. Marhamat, telefon raqamlarini qoldirib o'taman. Aloqaga chiqasizlar, gaplashasizlar. Dostavka xizmatlari bor. Narxiga keladigan bo'lsak, buni narxi 14 million aytilyapti. Yana savdosi bor. Marhamat, videoni oxirigacha ko'ringlar. 15 ta sutiga javob deyapti akalarimiz. Yana yem bersa, undan ham ziyodroq berishi mumkin. Hozirgi kunda berib turgani 15 litr sut deyaptilar. Bolachasi ham zo'r, 1 oylik bo'lgan bolasi. Marhamat, aloqaga chiqasizlar. Telefon nomerlarini faqatgina kommentariyada qoldirib o'taman. Mana shu yerda ham bo'ladi. Kommentariyaga o'tsangizlar ham nomerlari qoldirilgan. Umuman deytmayman. Qarabali kabli zo'r sigir so'raganlarga mana. Umuman deytmayman. Endi siz nima qilishingizni zo'r sigir so'raganlarga. I'm going to go to the house. Oqilan yumshoqqina 50 likdan kerak deganlar. Mana zerini seraganlar bo'lsa, kelasiz.